Jon, rosayam qo'rqyapman-da. Boshida shunaqa bo'ladi. Keyin o'rganib ketasan, jonim. Unda man kiyimlarimni kiyib, tayyorlanib chiqay, xo'p? Man tezda kelaman. Bugun tun juda uzoq. Jon, man keldim. Mana yangi qurilgan dacha. Eskisi haqida har xil qo'rqinchli afsonalar yurarmiz. Manga farqi yo'q. Eskimi, yangimi. Muhimi spalnisi bo'lsa bo'ldi. Zayd, Sofiya uncha-muncha povod beradigan qiz emas. Nima deyapsan? U bugun shotda bokiraligini yo'qotadi. Kesib qo'y. 10 ming dollar. Jay ko'p-u. Sofiya bunga arziydi. Kelishdik. Вообще chiroyli dacha ekan a. Lekin sizchalik emas, Sofiyaxon. Nodir, kecha manga cho'qinib, endi Sofiyaga gap otyapsanmi? Ey, Anoraxon, man hammalarga yetaman, xavotir olmang. O'rtoq, men bekor keldim-da. Voy tinchlan, o'zim to'layman. Kursdoshlardan ajralib qolish yaxshi emas. Bo'ynimgacha qarzga botyaptimman. Sani hurmating keldim. Kalonkasi zo'r ekan. Odam o'takasini yording-ku, Nodir. Men bor ekanman, qo'rqmasang bo'ladi, Sofi. Yura qol. Wow. Darb tashlamagin, ey. Bor ekan. Assalomu alaykum. Kimga salom beryapsan? Uyda egalariga onam aytgandilar. Kimnidir uyiga kirsang yoki o'zingni uyingga kirsang ham salom berib kirishing kerak. Chunki uyni o'zini odamlari bo'ladi. Ularga salom bersang, ular xursand bo'lar ekan. Unda bugun bu uyda odamchalari baklashgan hididan kayf qilarkanda. Bolalar. Dacha.